Mahallaga mahsa qanday san islohotchi bo'la olasan mahallaga? Voy, men sizlarga katta-katta rejalar qo'yayapman. Mahalla islohotchi yumush. Qanday islohotchi? Nima desan? Mani ishonchimni oqlab nima qilasan? Xalqni mani ishonchimni oqlash kerak emas. San mani vakilimsan. Qanga qarab odamlar menga baho beradi? San qandayligingga qarab, san o'tirgan joyingga qarab menga baho beradi. Mehmonlar kelsa nima deydi? Mana O'zbekistonni yuzi shu deydi. Aman sizlarga ishonib, balam parvoz gaplar gapiryapsiz. A nima, ko'rmadingmi Farg'onaga borganini? Asalgina bu yerda daraxt yig'ib qo'ysang bo'ladi, oxlasang bo'ladi, oxladimmi, oxlasam bo'ladi. Bilasanmi, necha yil oxlab bo'lmagan? Qanday haqqim yo'q? Yo oylik bermayapsan sen. Ha? Man bu 88-yilda chiqqan. Shuning uchun chiqdiraysizmi? Unda haqiqatda bo'lsa, bo'lsa, qaysi Instagram chiqmasin yoki qanday? Endi shu. Yishim qiyinchi chiqishi uchun. Hozir odamlar ochmoqchi. Hurmatli prezident, u suv ham hozirgi aytgan nasosdan tashabbur degan suvdan aholiga yetkazib qo'yilgan suv bo'lgan. Arashini suvidan aholiga o'zi arashini ham никогда у вас не должно покидать желание все равно жить дольше, жить в прекрасном этом спокойствии в мире. Худо таоланы барыбыр умиди, нияты яхшиликке. Барыбыр яхшиликке индириш керек, мына шу яхшиликлер силарга хар вакыт хамроҳ бўлишни ният қилиб, силар билан бугун хайрлашаман. Во-первых, вас обеспечить, сіздерге шарайт айратып. Кейін, шерді маған азыр тапшыл бераман, ең кәрмеда 100-120 кішілік яқшы, яңге ұйқырамыз. Долгих лет жизни, счастливый. Жамаамыз бомдына рахмат. Lekin ko'chib o'tganlaringda menga bir yaxshilar xatamas televizordan bir menga o'zimga sizlarga yoqdimi yoqmadimi degan gapni sizlar menga o'zlaringiz qilsalaring men o'shanda hech kuna keyin masalani hal qilaman. Yana bir marta sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Iloyim mana shu bilasizlarmi? Жизнь бывает, конечно, og'ir kunlar bo'ladi, тяжёлые дни бывают, но никогда у вас не Ассаламу алейкум. Мана Фарманада көрүшкөнүңүздөн көп вакыт өтмөдү. Мана бүгүн жерлерден келип Намаганды ham билесиз. Намаганда нималар жокту, нималар жокмады? Фарманада нима кыласыңар кылмады? Мен nima charchagan bo'lsalar charchadim aytdilaring, charchamagan bo'lsa nima savollar sizlarga qiyin.